Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga uy sharoitida mazali qo'chqor dumbasi butilashni o'rgataman. Birinchi bo'lib ishimiz ana 1 kilo qo'chqor dumbasini bo'laklarga bo'lib, tuz, qora murch, lavr bargi solib, itidan suv solib 3 soatga past olovda qaynatib qo'yamiz. Butilangan qo'chqor dumbasini videoda qanday tayyorlanishini ko'rsataman. Kerakli ma'lumotlarni opisaniyada yozib qoldiraman. 3 soat qaynab chiqqandan so'ng ustini yaxshilab artib, tuz, qora murch, maydalangan chesnokni qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Buni bazasi qanaqaligini ayollar yaxshi bilmasligi mumkin, lekin erkaklar juda ham yaxshi bilishadi. Videoni qotib qo'ymaslik uchun saqlanib qo'yish unutmanglar. Sizlarda ham agar o'xshab chiqsa, xursand bo'laman. Ishimizning so'nggi jarayoni qizil paprika qo'shish, xohishingizga qarab achchiq yoki shirin qo'shishingiz mumkin. Dummani dudlash uchun sopol idishga solib, ustini yaxshilab stirishlab 10 kunga xona haroratiga qo'yib qo'yamiz. Do'stlar, 10 kunda tayyor bo'ldi. Endi buni mazasini ko'ramiz. Voy, buni hidi borish. Ma'lumot o'rnida aytib ketaman, 1 kunda 100 grammdan oshiq yeyishni tavsiya qilmayman. Qo'ldan kelishi tayyorladik, endi buni mazasini ko'ramiz. Sizlarga yana qaysi taomlar retseptlari qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Video yoqqan bo'lsa, like va podpiska bossanglar xursand bo'laman. E'tiboringiz uchun hammaga rahmat.